Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Andijonda Oltinko'l tumanidan bo'ladi. Tekstilni yo'lini 2024-yil 5-oktyabr hafta kuniga shanba kunimiz xayrli, barakatli umrimizga, xonadonimizga, chorvamizga baraka tilagan holda video roliklarimizni boshlaymiz. Fermadan bo'ladi, katta fermadan. Xudo xohlasa Hoji buvamni bemalol aloqaga chiqarasiz. Hoji buvam o'zi chiqmay qo'yaveraylik Elyorbek deganicha o'zini chiqarmaymiz. Albatta telefon nomerlarini boshida aytib o'tib ketaman. Mana bu yerda o'zingizlar ko'rib olasizlar, bokini qaranglar. Kanistr baribir firmada kamdan-kam bunaqalar bo'lib qoladi. Bir uchrab qoldi. Olganda uyga olmagan tushiga kiradigan mollar. Telefon nomerlarini albatta qo'yib beraman. Hoji buvamga xuddi mana shu nomerga aloqaga chiqarasizlar. 90 10lik 428 44 aloqaga chiqarasiz. Ko'rganga pul yo'q. Kelasizlar, soqqanni mana shu yerda jonli ko'rib olasiz. Xolasizlar apparatda soqinglar. Xolasizlar qo'ldi. Kuni qolgan, oyi qolgan bo'g'ozlar ham bor. Albatta sizlarga yetalab hammasini smeltdan boshlayveramiz. Bitta smeltdan boshlaymiz. Mo'g'ni qarang chiroyligini. Xudo xolasi kuragini kuragini ko'rsatib beraylik mana shuni. Bismillahir rahmonir rahim. Ehtiyot bo'ling. Xudo xohlasa butun umri kelajagi hayoti oldinda deydi, mana shunaqa smentallar. Maza qilasizlar, bugungi videoni ko'pchilik ulashib qo'yasizlar. 6 kurak ekan. 4ta. 6ta. 6 kurak. Ikkinchisiga. Ha, ikkinchisigami? Ikkinchisiga 6 kurak. Necha oyli bu? 7 oydan o'tgan. Bo'ldi, haydoring. Bular yurishini ham qarang, turishini ham qarab turing. Chiroyligini o'zi tonnaga yaqin smentallar, mun qarang. Vapshi chiroyli, havas qiladigan, xudo xolasa sigir qilaman deydiganlar 7 oydan o'tgan 7 oyga beraveradi. Baqbaqlari tumshug'ini oldigacha bunaqalarni bilasizlar, smentallar qanaqa har doim nasldor mol, zotdor mol jicha qimmatroq yuradi, lekin hali sutidan chiqarib olasiz deydi, xuddi mashmollar, xuddi shunaqa. Avtoriski qulog'ida sirg'asi ham bor buni. Avtoriski, mana nomerlarini ham ko'rib olsak bo'ladi. Jitcha tuklar foli chalaq beradi. 46 65 aka. 46 65. Telefon nomerlarini har zamonda qo'yib ketamiz. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Bunga narx qancha aytamiz? 33 million kami bor. Dastavkasini kelishilgan holatda qilib beramiz. Xudo xolasa bemalol kelib, tepasida qaysi birini yoqqan bo'lsa, shularni savdo qilaverasizlar. Biz qo'limizdan kelgancha obzor qilamiz. Bu yerda 6 bosh 7 bosh molimiz bor. Buni ham kurashishini ko'rsataylik. Bu ham bo'g'oz, ha? Bu ham bo'g'oz. Bo'g'oz uchinchisiga. Xudo xolasa uchinchisiga ehtiyot bo'ling. Uchinchisiga. Mollar o'ta kelganda xolasa 8ta ekan. 8ta ekan. Bo'ldi, 8-sini mana chiqaribdi. Hali yetkizmagan 8-sini, 8-sini chiqargan. To'lmagan. Ha, 8-sini to'lmagan. Xudo xolasa sutichaman, qaymoq yeyman deydiganlarga bemalol Mashalloh, ko'z tegmasin. Lakni bosib qo'ysanglar, siz bilan biz uyda ham yaxshi niyat, yarim davlat, siz bilan biz uyimizda ham xudo xolasa shunaqa beradiganlar chiqadi. Bularni o'zingizlar bilasizlar. Bu uchinchisiga bo'g'oz. Uchinchisiga bo'g'oz. Uchinchisiga. Uchinchisiga bo'g'oz. Necha oylik? 8 oydan o'tgan. 8 oydan o'tgan. Kuni qolganlaridan ekanda. Xudo xolasa kuni qolgan. Buni qarang, chiroyligini. Hoji buvamni bitta telefon nomerini hozir aytamiz. Bunga narx aytingda. Bu ham 33 million aka. Ha, 33 million xayri bor. Aytilgan baholar muhim emas. Ko'rasizlar, boshqa insonlar bo'lganda 50 million, 60 million, 70 million narx aytasiz. Maqsad bularni sotish, odamlarga yaxshilik qilish. Odamlardan shu yaxshilik qoladi, lekin mollarni xudo xolasa nima dedinglar Hoji buvam uchun rahmat, lahni ko'proq bosinglar. Yo'q, narx aytgan yo'q. Maqsad sotiladigan, boshqasini qo'llar 50 million. Unaqa desa yo'q. Mana 33 millionmidi? 33 million. 33 million kami bor. Yuvoshligiga, bemalol yeb ichishlarga, sog'liqlarga mana. Vapshi chiroyli. Xohlagan molingizni odam kelib, sog'aman desa, sog'averadi. Endi bo'g'oz mol sog' bo'lmaydi, tutaylarni ko'rsatib beraman. Buchi, bu ham uchinchisiga? Uchinchisiga. Bitta kurashini ko'rsataman. Bismillahir rahmonir rahim. Lekin o'ta gazli narsa ekan. Haqiqiy to'rson sutni yog'diraman deydiganlardan ekanda, xudo xolasa ilohim bersiz beradi bular ham. Biz qiynalyapmiz. Qiynalmayapsizmi? Mana 8ta buni ham. 8 kurak. Bo'ldi, ko'raverdik. 8 kurak. 8 kurak. Buni ham yechib olavering. Buni ham yechyapmiz. Bitta nomerni Hoji tog'am ora-orada aytib o'tib ketaman. 90 10lik
428 44 aloqaga chiqib o'rasiz. 44 50 ga aloqaga chiqib o'rasiz. Telegram, WhatsApplari bor, xudo xolasi. Buni qarang, tutaylari rasa katta-katta, maza qiladigan kelinoyimizlar ham sog'ib ham maza qiladi. Chunki katta bo'lsa tezda sog'ishadi. Bu apparatda ham sog'ilaveradi, qo'lda ham sog'ilaveradi. Bular fermalik uchun, bular hamma ferma ko'pi vaqtdan yutay, sohotdan yutay deb apparatda sog'adi. Qo'lda sog'sa ham bo'laveradi desanglar, boraveradi. Xudo xolasi, ozgina vaqtingizlar ketadi xolos. O'ta ham kelgan. Bu uchinchisiga. Necha oylik? Bu ham 8 oydan o'tgan, kuni qolganlardan yelinlari qizarim, mun qarang. Yuvoshliklari o'ta yuvosh. Yuvoshliklari mun qarang. Vapshi mana arqamni tepasiga tashab qo'yib ham sog'avorasiz. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi, xudo xolasa. Endi bunga ham bitta narx aytaylik-da. Yaqin 33 million. 33 million. Nima dedinglar? Ota-onasiga rahmat. Bor ekani shunaqa insonlar, shunaqa firmalar ko'paysin, shunaqa akalar deb qo'yasizlar. Molni qaranglar. Chandirini qaranglar. Farqi yo'q, turaveradi. Giganti bo'ldi. 33 million narx aytilyapti bunga ham. Albatta kami bor, kamisilardi. Lekin sut ichaman, qaymoq yeyman, birinchi qo'l bo'lsin, mashinaga ustima qo'yilmasin deydiganlar. Kimdir qiziqib qoladigan bo'lsa, qo'ldan qo'lga o'tsa, bu ham qimmat bo'lib ketadi. Buni ham narxi 33 million. 33 million dastavkasini Hoji bobomga aloqaga chiqsanglar, o'zingizlar kelishasizlar. Yoshi katta insonlik uchun, shuning uchun Hoji bobom o'zi ko'rinmaydi deganlar uchun mana xudo xolasi akalarimiz qo'limizdan kelgancha yetalab sizlarga kurashchilarni ko'rsatib beryapti. Lekin mollar xudo xolasa maza qiladigan. Bemalol aloqaga chiqoringlar, ishonanli kelsanglar. Hech kim uyalmasdan kelib Hoji tog'am bilan gaplashib, savdo qilsanglar ham maza qilasizlar. Xudo xolasa pulinglar o'zingizlar bilan ketadi, xudo xolasa. Bunimizni tayyor suti bor ekanda, olib borib, xudo xolasa inshaalloh buni qo'shnilariga sutini bersiz, duo qilib qo'yadi, suti ko'paysin deydi. Haqni duosini olsangiz, babi ko'karaverasiz, suti ham ko'payib ketadi. Bu nechinchisiga? Bismillahir rahmanir rahim. Oson shu olsa buni. Mana aka, buni. Ha, buniki ikkinchisi bu. 8-inchisi chiqaribdi, 3-inchisi desak ham bo'laveradi. 3-inchisi. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Bolasi 18 kunlik. Ha, 18 kunlik bo'ldi bolasi. 18 kunlik 3-inchi bolasi Xunajin. Buning usti nechta qora ekan? Buni tutaylarining oralari ham juda ham keng. Yuvoshligini ham ko'ringlar, endi yerga sog'maylik deyapti. Sog'ishda mas'ul. Xolos siz apparatda sog'asiz, xolos siz qo'lda, lekin mana qarang, oralari keng. Bo'ldi. Buni sutchi yetalab yechavering. Mana bolasi qolib turibsin, to'qol variantidan hammasi to'qol. Fermaga bitta fermaga zagonga tashlasanglar ham bular bitta joydan chiqyapti-yu. Bitta joyga borsa biz ham xursand, siz ham Hoji bobom, sababi ular usishmaydi. Hali boshqa mollar bir ikki kun hali baba o'ziga kelguncha sizcha suzishib oladi, tanishguncha. Bular bitta joydan endi ferma qilaman, Hoji tog'amga o'sha havas qildim deydiganlar iloji ko'payib ketsin. Buni sutini aytib ketaylik. 18 ta mana ko'rib turibsizlar, 18 ta. Boshqasi bo'lganda buni 20 ta, 25-30 ta deyverasiz. Unaqa narsa kerak emas. Hali halol pulini harom qilish kerak yo'q. Hali halollik foydadan ustun deydi-yu, hamma yo'q ochiqchasiga bo'lyapti. Yuvoshligini ham mana xudo xolasi. Bolasi Xunajin, ilohim uyinglarga baraka olib kelsin, mun qarang, chiroyligini. Hech qanaqa kimsan, nimasan demaydi. Endi buni ham narx aytib ketaylik-da. Bunga aytinglar. Yapishtirib, chiroyli qilib aytavering. Muqarrar, o'ta ham kelgan, haqiqiy chandirli mol. Ko'rinib turibdi qanaqaligini, 4 sonlik, ham o'tkir, ham tiqdor, ham sutdor. Aytinglar siz. 35 million yaqin. 35 million kami bor. Xudo xolasa 35 million kami bor. Hoji tog'am nomerini endi aytadigan payt keldi. Mol bir-biridan chiroyli, bir-biridan chempion, haqiqiy chempionlari. 90 to'lik, 428 44 50 ga aloqaga chiqaverasizlar. Telegram, WhatsApp bor. Suschaman, qaymoq yeyman deydiganlarga. Elyor aka, xudo xolasi o'zim tug'dirib olay deydiganlar yaxshi niyatim bilan qarang. Nima desam bo'ladi? Molni tugashi, filni boshlanish. O'ta ham gazli narsa. Tutaylarini qarang. Mol qarang. Mana tutaylarini juda ham yuvosh. Ey erkak kishi, ayol kishi, kimsan, nimasan ham demaydi. Kim kelib, sog'ib, bemalol to'ro apparatni ham tekshirib olaverasiz. Mana xudo xolasa sigir bo'lsin iloji, mash onalariga o'xshab. Endi mana buni. Bismillahir rahmanir rahim. Buni ham kurayishini ko'rsatamiz. Xudo xolasa videodan oxirigacha ko'rib, do'stlar gulashib qo'ysanglar juda ham yaxshi bo'ladi. Sababi meni foydam sizlarga tegdi, sizlar foydangizlar hojakamga tegsa juda ham xursand bo'lamiz.
شو آلوز میشکله بسم الله الرحمن الرحیم بچه نخمه یه نکنه بونی که هم 8 کوره یکن که یاش مال لپت همه از لپت که لپت که خدا خواسته کلجگی بار نرسه همه از کلجگی بار حقیقی یولار آچله سوت بره دیگان پاید که کیگن کیگن خدا خواسته آلیلر مزاق لسلب بونه خراب تریله بونه بالاسنه اپ که تپا گن اکی آلی اکی آلی بالاسه اپ که تپا گن این از خواه گن بونه ishqi ozali qiziqqan baribir o'zingiz bilasiz xudo ozali hojito buning bolasi nima edi novvosmidi hunarchimidi novvos edi ha buqa qilaman deb ana firmamga deb yaxshi niyatda bu yana qo'yilib qo'ydi nechi kun bo'ldi 10 kuncha bo'ldi endi qo'yilib qo'yganini ham aytyapti bu nechta sementalga qo'yildi ha sementalga uriqqa qo'yildi uriqqa qo'yildi sementalga uriqqa umumiy gibrid bo'lib o'ta dahshat chiqadi o'zi ham chatishgan yana ham chatishgan bo'lib juda ham zo'r zot chiqadi buni sut nechta beryapti hozirgi danniy moment 14-15 beryapti mana shu yerda ko'paytirib olish ham ozaytirib olish ham oxiringizga bog'liq lekin mol havas qiladigan hammasi endi telefonda qanaqa ko'rinyapti qanaqa emas kelib ko'rsanglar ham maza qilasizlar bahri dillinglar ochiladigan mollar bunga narx qancha aytamiz xoli 24 million ana bo'lmasa xudo xohlasa buni pulini sutdan chiqarib olasizlar sut topshirib tursanglar xudo xohlasa qarang ko'z tegmasin bu aytilgan baholar hech qaysi muhim emas xudo xohlasa kelib ko'raman desangiz kelasiz yo onlayn savdo qilaman desangiz hojitog'on bilan gaplashib savdo qilaverasizlar ko'rganga ham puli endi simental o'ta dahshatiga kelyapmiz chempioniga bilmayman bu sut berishini qarang tagini qarang haqiqiy tagini qarang bola ham pachka bo'lib yotib bitta bolasini turgizib beringda hech qanisi dimlanmagan bu qarang bola beg'am korobka bo'lib ketgan ilohim buloq bo'lib ketsin bu qarang novvosga o'xshab nechi kunlik bo'ldi bolaga 14 kunlik bolachasi xunaji buni ham bitta tishini ko'rsataylikni ha uzr 17 kunlik bo'libdi 14 kun emas 17 kunlik baribir hayajon hammamizda bor bismillohir rohmonir rohim 8 kurak ekan bu ham uchinchisi bolasi ekan 8 kurak bu nechta sut beryapti hozir ha bolasiga emdirmasi 30 dona atrofida bolasi endi emib yuribdi o'zinglar bilasizlar ikki mahal emsa ham 5 litrdan 10 litr emolsa ham 18 ta hoji tog'a kechasimi kunduzi 24 soat birga yonib tagida shunda 18 ta 15 dona atrofida ha 15 dona 15 dona kechasiyu kunduzi endi bekor bitta mashina tutaylan ushlab ko'rsatib bering mashaalloh ko'z tegmasin buni qarang yerga solmay qo'ymas ana bo'lmasa to'rov apparati ishlashiga yeb ichishiga sog'liqlariga judayam xullas kalom kechasiyu kunduz 24 soat bo'lsa bir kunda 24 soat tagida yurib 15 taga olaveringlar 15 taga agar baylab qo'ysangiz 30 taga endi bu hoji tog'am baylamagan sababi bolani ham ko'ryapsizlar 17 kunlik pachka bo'lib yotganini xudo xohlasa lekin mol o'ta gigant mol sementalni mana sigir qilaman deydiganlarga olib chiqib oldik mana sementalni xudo xohlasa bunaqasi kamdan kam bo'ladi bu uchinchi bolasi bolachasi xunachi 17 kunlik tagida yursa 15 taga olaveringlar baylab qo'ysanglar 30 taga yaqinroqqa realnosini aytilyapti endi bunga ham narx ayting 38 million deyapti 38 million kami bor xudo xohlasa uzun gazli narsa o'zinglar ko'rib turibsizlar qanaqa molligini bularni baqqanlar ko'rganlar judayam yaxshi biladi bu qarang tagida haqiqiy sutdor mollar bular borib sutga ishlaydigan mollar xudo xohlasa sutchilar ham sizni uyingizdan yig'ishni boshlaydi siznikini jicha qimmatroq oladi sut kimda ko'proq bo'lsa qo'ni qo'shninikidan jicha qimmatroq oladi buni ham qarang 8 million kami bor 38 million kami bor yetalavering bolasini oldiga baylab qo'yavering oxirgimizga kelyapmiz oxirgisini qarang bolachasi o'zi ham ko'paya berib qo'yganda 17 kunlik bo'zaydi qarang 2 oylik bo'zaklarni ham ko'tiga tepaman deydiganlarda va onasini suti ham qo'yiqda mana shunaqalarni bolasidan bilib olsangiz ham bo'laveradi sut qanaqaligini endi oxirgisiga kelyapmiz shaxtoriga mana
Buniki bolachasi bukacha edi? Bukacha bolasi. Ha, bolachasi bukacha. Yaxshi niyatda to'y qilaman desanglar ham bitta mahallaning to'yini o'tkazaveradik. Katta bo'lib qolsa. Chini ko'rsataylik mashinani, shaxta. Yo'g'i? Ehtiyot bo'lyapmanlar. Aha. 80mi? Bo'ldi bu. Qiyin edi deyapti. Qiynashni kerak yo'q, bo'ldi. Bemalol kelib ko'raman desangiz, o'zingiz mana yerda kelib savdo qilib ko'rib olsangiz ham bo'laveradi. Ichavering. Hamma mol yuvosh samnigilamni. Eng yuvoshligi mana shu ishonarli tarafi, yuvosh bo'g'ozligiga, yeb ichishiga, sog'liqlariga. Bu 3-chi bolasi? 3-chi bola. Nech kunlik bo'ladi bolaga? 25 kunlik bolasi, 25 kunlik bolachasi, bukacha. Nechta sut beryapti endi? 15 beryapti aka. Aha. Taqirga tushayotgani 15 ta 16 ta. Yo'q, narsani kerak yo'q. Boricha gapirilyapti. O'zingizlar ko'rib turibsizlar. 94lik 428 44 52 aloqaga chiqaverasiz. Telegram, WhatsApplar bor. Ko'rganga pul yo'q. Kim qayerda bo'lsa kelishsanglar, xudo xolasa dastavkasini ham kelishilgan holatda chiroyli qilib beray. Bolasi buqaga aytin endi. Yapishtirib chiroyli qiling. 29 million deyapti aka. 29 million kami bor. Kami bor. 29 million kami bor. Kami sizlarda. Xudo xolasa hoji tog'amga aloqaga chiqaverasiz. Bo'ldi, baylavering. Mollarni ham qarang, hammasini bo'zaylari qonni ochmas. Hali ip tuzvaraman, arqam tuzvaraman deb yotgan. Hammasini qonni to'qligi uchun, sut ko'pligi uchun maza qilib, bular yotibdi, damda olib, bolachasi bukacha ham sementalab. Biz qo'limizdan kelganicha obzor qildik. Yoqqan bo'lsa bemalol hoji tog'amga aloqaga chiqaverasiz. Ko'rganga puli yana bir aytibman. Maza qiladigan, xudo xolasa qozig'ilarda qarasin, rasa sut beradigan paytga yo'llar ochilgan. Bularni o'zingizlar bilasizlar, har doim nasldor mol, zotdor mollar har doim birinchi o'rinda turadi. Sut yo'nalishicha ham, go'sht yo'nalishicha ham, qaymoq yo'nalishicha ham. Xudo xolasa telefon nomerlari 94lik 428 44 52 aloqaga chiqaverasiz. Sementalni o'ta dahshatlari. Xudo xolasa bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Biz qo'limizdan kelgancha etap-metap ko'rsatdik. Yoqqan bo'lsa eliyoringizdan uzoqlashmanglar. Eliyoringizni obunachilar uchun yana ham arzon qilib chiroyli qilib beradi. Bu dargohdan aytganimda hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Qani. Qani ketdik, mashinadek ko'rsating, molni qarang, qaldirg'ochli bolalariga o'xshab terilib shunaqa chiroyli turibdi. Molni qarang. Xudo xolasa. Maza qilasizlar-a, mana uni mashalloh ko'z tegmasin, mana uni chandirini qarang. Bunaqasi ham bozorga chiqmasa kerak. Hech kim sotmaydi ham, chunki sutidan topib olaman bunaqalarni pulini deb. Sementalni qarang mana. Tutaylarni qarang. Hali chimchalag'imdek emas, bashmaldog'imdek keladigan yo'llarda maza qilib sog'asiz. Tezda ishga shoshilyapsiz ham, vaz-vaz-vaz-vaz sog'ib ketaverasiz-da, chunki polizga osongina ilashadi. Yelinlari qanaqa deydigan bo'lsangiz, yelinlarda ham bemalol, mo'qaring, qog'oz yelin deydi-yu, mo'qaring. Men o'zi bitta qo'limda telefon borligi uchun, hoji tog'am telefoni. Shuncha, lekin mollar juda ham zo'r. Xudo xolasa havas qildik. Havas qilganlar uyda kamida shunaqa bo'lsa.